Ha? Boshlandi. Boshi boshlandimi? Ketdik. Qayerga? Роддом ga? Qanaqa роддом? Просто sho'r bodring yegim kelyapti. Ha. Hozir his qilamiz. Xotin, kiloli sho'r bodring, bonkali sho'r bodring, свежий bodring, xohlaganingni yeysan. E, degan bodring yo'q. Tandir go'sht yegim kelyapti. Hozir olib kelaman. Qashqadaryonikini. A, Qashqadaryonikini olib kelaman. Qashqadaryoga borib olib kelganingizni yegim kelyapti. E, Nima i? Hozir yemasam, bolangizni burni puchuq, ko'zi qiyshiq bo'lib qoladi. Shuni xohlaysizmi? O, xotin, Qashqadaryoni именной tandirdan topdim. Hali hozir yo'lga chiqaman. E, yo'q, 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 уже tandir go'sht yegim kelmay qoldi. O'sha hazillashyapsanmi? 50 gradusda topdim men buni. Manchi yangi mashinani ichida o'tirib tushgan videongizni ko'rgim kelyapti. Bu qayerdan topaman yangi mashina sanga? Bolangiz uchun so'rayapman, Saloh aka. Tez hal qiling. Ha, qizim uchun hal qilaman. Aka, videoga olib turing. Xotin, qara, yangi mashina ichida video olma. E, salafanlari ham turibdi, hidlari ham bor. Men hozir Qarshi shahridagi Adam asridagi Chery avtosalonidaman. Hozir bularda zo'r yangilik bo'layotgan ekan, xotin. Chery 2 Pro, Chery 7 Pro, Arrizo 6 Pro'larni 60 oygacha рассрочка ga olsang bo'lar ekan. Shundoq kelsang, 2 soatda rasmiylashtirib berar ekan. Nima deysan, xotin? Bosib yuboramizmi? Oqiy yurarding, a? Ana, yangi mashinani ichida video olib keldim, bo'ladimi? Zo'r qilsiz. Tandir go'sht qani? Yemayman dedi-ku, yedim men o'zim. A, endi yegim kelyapti. E, mana bilan kelishib ol, bir tandir deysan, bir mashina deysan. Muncha qiyin bo'ladi. Qiynalib ketdim.